Sizler bilen mi oğlumcan kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler bilen IQ nima? Bu nima ish bajaradi? IQ test qanaqa olinadi? Qanday qilib IQ ni ko'tarish mumkin? Shu haqda ma'lumot berishga harakat qilaman. Xo'sh, boshladik. IQ inglizchada olingan bo'lib, intelligence quotients, ya'ni aql idrok koeffitsienti degan ma'noni bildiradi. U o'zbekcha qilib aytganda, o'zimizni tilda aytganda, aql idrok degani masalan zehnni o'lchashda, kimdadir zehni o'tkir bo'ladi, kimdir zehni past. Ma'lumotlarni o'rganib olish qobiliyati, yangiliklarni o'rganib olish qobiliyati kimdadir kuchli, kimdadir pastroq bo'ladi. Uni boshqa qobiliyat bo'ladi, lekin aynan misol zehnimcha kuchli bo'lmaydi, yo'llab olish qobiliyati yo'q. Bir narsani ko'rgandan eshitgani tezroq tushunib olish qobiliyati pastroq bo'ladi. Ular darajasi pastroq koeffitsient. IQ'si baland insonlar bor. Ularda zehni o'tkir, chindan ham ular bir ishni boshlaganda, yangiliklar bilan iloji boricha ishlaganda tezroq ularni tushunib oladi va o'shalar bilan boshqa sohalarni bog'lashi mumkin. Yangiliklar yaratishi mumkin. Bir ishda tezroq o'sha ishga kirishib ketadigan insonlarni IQ'si baland insonlar deyiladi. Ular ko'proq ishlagan joyida ham ko'proq muvaffaqiyatga tezroq yetishadi. Topqir insonlar hisoblanadi. IQ'si baland insonlar. Uni qanday qilib bilish, aniqlash mumkin? U standartlashtirilgan testlar mavjud. Insonlarni IQ'sini bilish uchun, IQ'ni bilish uchun IQ testini o'tkazish uchun u biror matematikani o'qigan bo'lishi shart emas. Yo ingliz tilini o'qigan bo'lishi shart emas. U shuni test o'tkaziladiki, mantiqiy test bo'ladi. Mantiqiy savollar, haqli shakllar, o'shalar orqali haqli testlar mavjud. Ular biz uchun nimaga kerak degan savol tug'ilishi mumkin. Mana siz bir xodimni ishga olmoqchisiz. Uni qobiliyatlimi yo ishi faqat kunim o'tsa bo'ldi deydigan odamni uni bilib bo'lmaydi. Yoki uni bir ma'lumotga oshirishga chetga bir kishini jo'natishingiz kerak ishxonangizdan. O'zingiz bir rahbar hisoblanasiz. Masalan, o'zingiz rahbar bo'lsangiz, bir ishchingizni chetga bir ma'lumotga oshirib kelishga jo'natishingiz kerak. Qaysini tanlash bilmay turibsiz. O'shanda IQ test olasiz. Eng IQ'si baland insonni jo'natsangiz, u ko'proq ma'lumot olib keladi, ko'proq ma'lumotlarni tushunib va bu yoqqa ham o'shani qo'llay oladigan inson bo'ladi. Hozirda mavjud o'zimizda ham o'quv kurslariga ham, bir xil o'quv kurslariga ham IQ test olib, keyin o'qishga qabul qiladi. Nima uchun? Ularni guruhlarga bo'ladi. IQ'si baland o'quvchilarda alohida, ular o'zlashtirish qobiliyati ham juda ham baland. Tezroq o'sha nima soha bo'lsin, masalan, ingliz tili o'quv kursi bo'lsin, til o'quv kurslariga tezroq o'zlashtiradi yo bir kasbga yo'naltirishingiz mumkin. Hozir rivojlanib kelayotgan IT sohalarga dasturchilik bo'ladimi? O'shalarga ham IQ test olinyapti. Bu foydasi sezilyapti, bilinyapti. Mana maktab davrida ham o'quvchilar o'tirgan paytda o'qituvchi bitta mavzuni tushuntiradi. Hammaga bir xil tushuntiradi, lekin kimdir tushunadi, o'shandan baho 5 oladi. Kimdir umuman tushunmaydi, unga qayta-qayta tushuntirish kerak. Nima uchun? O'sha kimdir IQ'si baland, kimdir IQ'si pastroq. O'qituvchi shuning uchun ham har birovi bilan iloji boricha alohida-alohida shug'ullanishga harakat qiladi. Endi insofli o'qituvchilar aytmoqchimanda, haqiqiy o'qituvchilar. Shu o'shanaqa qilib IQ test o'zining muhimligi bor. Muhim.
uni insonlar IQ past bo'lsa uni qanday oshirish mumkin degan savol tug'iladi. Uni ham yo'li bor. Endi 100% oshirib bo'lmasa ham o'zini har xil mashqlari bor. O'sha mashqlar bajarib o'sha ko'tarib olishi mumkin. Endi insonlar bir xil emas. Hammani o'zini har xil qaysi tarafdan uni qobiliyati bo'lsa, bu tarafdan uni boshqa sohada uni umuman qobiliyati yo'q. Yoki o'sha IQ'si past inson bo'lishi mumkin. O'sha zehni o'tkir bo'lmasin, boshqa bo'lmasin, lekin u boshqa sohada qobiliyati bor. Masalan, rasm chizishga zo'r. Masalan, nima deyishim mumkin? Kitob yozadi, shoir bo'lishi mumkin. Qobiliyati bor, yangicha asarlar yaratishi mumkin. Ishqilib, ozgina bo'lsa ham tushuntirishga harakat qildim IQ'ni nimaligini. Insonning zehni o'tkir darajasini, zehnini darajasini yuqori, pastligi darajasini o'tib beradigan test. Agar sizlarga qiziq bo'lsa, kommentariyaga yozib qoldiringlar. Keyingi videomda esa qanaqa test qanaqa olinadi, javoblari qanaqa bo'ladi, yo qanday qilib o'sha IQ'ni ko'tarish test qanaqa o'tkaziladi, qanday mashqlari bor, shular haqida batafsil tushuntirishga harakat qilaman. Video sizga yoqqan bo'lsa, xursandman. Yaxshilikda ko'rishaylik, xayr.